Sovet askerleri qanday qilib nemis samolyotlarini miltiq bilan qulatdi. Urushning birinchi oylarida nemis bombardimonchilariga qarshi qizil armiyada samolyot ham, kuchli qurol ham yo'q edi. Wehrmacht samolyotlari shafqatsizlarcha sovet askarlarini bombardimon qilardilar. Nemislarni samolyotlariga qarshi miltiqdan foydalanishni g'azab ustida osmonga qarata o'q uzgan oddiy askar boshlab berdi. Keyinroq ma'lum bo'lishicha, u samolyotni ko'zlamagan ekan. O'sha vaqtda nemis samolyotlarini bombardimonida uning yaqin do'sti halok bo'ladi. Buni ko'rgan oddiy askar osmonga qarata o'q uzadi. Bo'linmaning qolgan askarlari ham bunga ergashadilar va nemis samolyotlaridan birini qulatishga muvaffaq bo'ladilar. Oddiy miltiq bilan samolyotni qulatganlariga ishonish qiyin, lekin bu chindan ham sodir bo'ldi va yaxshigina natija ko'rsatdi. Dastlab Gitler bombardimonlari shunday harakat qildilar. Tezlikni oshirgan holda aniqroq nishon olish uchun pastroq uchardi. Bombalarni tashlab bo'lgach, balandlashib qaytib ketardi. Nemislarning piyoda askarlari har qanday samolyot parvozi vaqtida pana joylarga qochib, berkinib olardilar. Sovet askarlari esa aksincha barcha qurollardan o'q uzishni boshlardi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, nemis bombardimon samolyotlarini 60% ni oddiy askarlar oddiy qurollar yordamida qulatganlar. RKK rahbariyati bu usulning samaraliligini inobatga olgan holda maxsus ovchilar otryadini yaratdi. Otryad tarkibiga eng mohir o'q uzarlar tanlab olindi va ular tankga qarshi ishlatiladigan qurollarni samolyotlarga qarshi ishlata boshladilar. 20 kishidan iborat guruh aerodrom yaqinidagi tank yetmas joyga joylashib, uchmoqchi va qo'nmoqchi bo'lgan samolyotlarni yo'q qilardi. Bundan tashqari, snayperlar guruhi ham nemis samolyotlariga qarshi samarali kurasha olardilar. Lekin haqiqat shundaki, agar uchuvchini nishonga olmasalar, urinishlari bekor ketardi. Xandaklardagi askarlar havodan hujum bo'lgan vaqtida qo'llariga nima tushsa o'shandan o'q uzardilar. To'pponcha, miltiq, pulmiyotlardan juda katta samara bermasa-da, bir necha o'q tekkan samolyotni ishdan chiqarardi yoki darrov qulatardi. Nemis piyoda askarlari ham xuddi shu sovet taktikasini qo'llab ko'rdilar, lekin foyda bermadi. Chunki nemis askarlari Birinchi jahon urushidan qolgan Potter qurolini ishlatardilar. Bu qurol sovet samolyotlari oldida ojiz edi. Nemislar bombardimon taktikalarini o'zgartirdilar. Endi yo'qotishlardan qochish uchun uchuvchiga me'yordan pastlash taqiqlandi. Ularning bu taktikalarining samaraliligi uzoqqa bormadi. Tez orada Sovet Ittifoqi askarlarini yangi quvvatli qurol bilan ta'minladi va nemislarning havo hujumidagi yo'qotishlari davom etdi. Aziz tomoshabin, videomiz yoqgan bo'lsa like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.